Men o'zimni 19 yoshimda juda yosh, sodda qiz deb o'ylardim. Hali hayotning achchiq va shirin tomonlarini to'liq bilmasdim. Yaqinda turmushga chiqqan edim, erim Samandar yaxshi yigit, yaxshi odam, tinib-tinchimas ishchi yigit edi. U to'yimizdan atigi 3 oy o'tib Rossiyaga ketishga majbur bo'ldi. Oila uchun, kelajak uchun pul yigish kerakligini ikkovimiz ham tushunardik. U ketgan kun uyimiz galati sukunatga to'ldi. Qaynona-qaynotam yaxshi odamlar, menga havas bilan qarashardi. Lekin uy ichida yana bir odam bor edi, qaynakam Diyor. U 27 yoshda, baland bo'y, qattiq qo'l, ko'p gapirmaydigan yigit edi. To'y vaqtida ham juda sovuq tabassum bilan qarardi menga. Shunda men buni faqat uning xarakteriga yoygan edim. Erim ketganidan keyingi birinchi hafta hech qanday galati narsa sezmadim. Qaynona bilan uy yumushlari, qaynona menga bolam deb mehr bilan qarab yuradi. Qaynota esa ertalab ishga ketib, kechqurun charchab qaytadi. Diyor esa ko'pincha kechqurun keladi, ba'zida tun yarmida kirib keladi, chunki u ham kechki smenada ishlardi. Birinchi marta o'zimga galati qarashni o'shanda sezdim. Kechqurun ovqatni dasturxonga qo'yib, idishlarni tozalab yurgandim. Diyor kelib kirdi. Odatiy salom demadi, ko'zini menga qadab qarab turdi. Men esa tezda boshimni egdim. Yana uy yumushlarini davom ettirdim. Shunda u yonimdan o'tayotib, nimadir demoqchi bo'lgandek to'xtab qaradi. Nigohi juda galati edi, odamga emas, odamning orqasidagi narsa orqali qarayotgandek. Men indamay o'tib ketdim. O'sha paytda bu qarashlarning tagida nima borligini bilmasdim. Balki bilishni ham istamasdim. Kunlar o'tib, u menga tobora ko'proq tikiladigan bo'ldi. Qaynona buni sezmaydi, qaynota ko'p uyda bo'lmaydi. Men esa uyda deyarli yolg'izman. Kechalari telefonimni qo'limga olib, erimga yozaman, men yaxshi, hammasi joyida, seni kutyapman. Ammo ichimda o'sha begona nigoh meni bezovta qilardi. Bir kuni kechasi suv ichish uchun oshxonaga chiqdim. Uy sokin, qorong'i, faqat derazadan tushayotgan xafif oy nuri. Suv ichib qaytayotgan edim, birdan eshik hoynahoyasida ochildi. Diyor kirib keldi. Hali kiyimlarini yechmagan, qadamlarda shoshilish bor. U meni ko'rib to'xtadi. Qaradi, yana o'sha notanish, tushuntirib bo'lmaydigan ko'zlar bilan. Kechasi uygoq yuribsizmi? Dedi past ovozda. Suv ichgani chiqqandim, dedim qo'rquvni yashirishga urinarak. U kulimsiradi. O'sha kulgi meni larzaga soldi. U asta menga yaqinlashdi, men ortga chekindim. Qo'rqmang, dedi u, shunchaki gaplashmoqchi edim. Gapni ertalab ham qilsa bo'ladi, dedim qaltirab. U menga yana bir qadam yaqinlashdi. O'sha paytda yuragim o'zimni eshitmay qoldi. Shu onda xonamga yugurib kirib ketdim va eshikni qulfladim. Yuragim gursillab urardi. O'sha kecha uxlay olmadim. Oradan 2 kun o'tdi. U yana kechasi uyga keldi. Bu safar men yosh boladek qo'rqib, xonamdan chiqmay o'tirdim. Ammo bilmadim, qaynota uni kutib o'tirganmi yoki yo'qmi. Uy jim bo'lib yotganida, koridorda mayin qadam tovushlari eshitila boshladi. U to'xtadi. Xuddi mening eshigim oldida turib qolgandek. Nafasim bo'gilib qoldi. Har bir qadam, har bir tikdek jimlik quloqlarimda jaranglardi. Shu voqeadan keyin qaynakam menga kundan kunga yaqinlashishga urina boshladi. Balki u buni yashirayotgandek tuyular, lekin har galgi nigohlar, gaplar, yonimdan o'tayotganidagi qasddan sekin harakatlar, hammasi menga sovuq qo'rquv olib kelardi. Men qaynona bilan birga bo'lsam o'zimni xavfsiz his qilardim, yolg'iz qolganimda esa yuragim bezovta bo'lardi. Uyda yolg'iz qolishning o'zi ham endi mashaqqatga aylandi. E'lon qilinmagan, lekin seziladigan xavf ichimni kemirardi. Shunda o'zimni qo'lga olishga qaror qildim. Bir kuni ertalab nonushta qilib bo'lgach, qaynona oshxonani yig'ishtirayotgan ekan. Men ichimda yiglab, ammo yuzimda tabassumni yashirmay dedim. Onajon, men kechasi qo'rqib yuribman. Uyga kim kelib ketayotganini bilmayapman. Qaynona boshini ko'tardi. Kim degan savol uning ko'zida paydo bo'ldi, lekin ovoz chiqarmadi. Men esa ichimni bo'shatishga qo'rqdim. Bu gap uyni buzishi, qaynona bilan qaynakaning orasiga nizo solishi mumkin edi.
Ammo haqiqatni yashirish ham endi qiyinlashib borardi. O'sha kundan keyin qaynakamning har bir qadamini his qilishim yanada kuchaydi. U meni yolg'iz ko'rib qolsa gaplashmoqchi bo'lardi. Men esa uzr topib chetlab ketaverardim. Ammo ruhiy bosim kundan kunga ortardi. Men bir kecha qaror qildim, agar u yana uyga kechasi kelsa, ichimdagi qo'rquvni qaynona va qaynotaga aytaman. Men endi yolg'iz qo'rqib yura olmayman. Shu kecha eshik yana past ovozda shiqirladi. U keldi. Uyning ichidagi qadam tovushlari yuragimni muzlatib yubordi. Men eshik ortida tiyilib turdim. U sekin qarorgacha keldi. Nafasi eshik ortidan eshitilayotgandek edi. Bu safar u shunchaki turmadi, eshikni yengil ushlab qo'ydi. O'sha lahzada men ichimdagi butun qo'rquvni yigib, hech qachon tasavvur qilmagan jasoratni topdim. Men baland ovozda chaqirdim. Qaynona. Diyor yana kechasi kelyapti. Uy larzaga keldi. Qaynona chopib chiqdi, qaynota ham uyg'ondi. Diyor esa ortiga tisarildi, lekin kech edi, hamma ko'rdi. Qaynona qotib qoldi. O'sha ko'zlarida men bir umr unutmaydigan alam, hijolat, norozilik va sharmandalikni ko'rdim. Qaynota Diyorni qo'lidan ushlab tashqariga olib chiqdi. Ularning janjali butun mahallani uyg'otdi. O'sha kecha men xonamda o'tirdim, qo'rqib ham, yengillashib ham. Yig'lagim keldi, lekin ko'z yoshim chiqmadi. Qaynona kirib meni bagriga bosdi. Bolam, kechir meni, bu mening aybim, dedi titrab. Men uning bagrida ko'p vaqt jim o'tirdim. Ertasiga Diyor uydan qochirilib yuborildi. Qaynota bir oy davomida ham unga, ham menga tik qaray olmadi. Qaynona esa meni asrab, qo'llab-kuylab yurdi. Erimga hammasini aytdim. U yig'ladi, uzr so'radi, darrov qaytaman, dedi. Shu voqeadan keyin hayotim asta-sekin tinchidi, lekin bu sinov menga shuni anglatdi. Ba'zan ayolning eng katta jasorati qo'rquvdan qochish emas, balki uni tan olib, yordam so'rashdir. Diyor uyimizdan chiqarilgan kundan keyin uy ichida galati sukunat hukm surdi. Go'yo hamma odam o'ziga kelolmay, o'zini aybdor his qilayotgandek edi. Qaynona ham ko'zlarini mendan yashirardi. Men esa ularni ayblamasdim. Bu voqeada mening aybim yo'q edi. Hech kim bunday narsani kutmagandi. Lekin baribir uyda bir og'ir xorginlik paydo bo'ldi. Ertasi kuni ertalab qaynona menga nonushta tayyorlab qo'ydi. U odatda menga yumshoq, mehr bilan gapirardi. Ammo o'sha kuni uning ovozida titroq bor edi. Bolam, sen kecha bo'lgan voqeani ko'nglingdan o'tkazib yuborma, dedi u asta. Buni bizning oilamizdagi qora dog' deb o'ylama. Men sening qaynonangman, sen mening qizimsan. Men seni tushunaman. Men uning gaplarini eshitib ko'zlarim yoshga to'ldi. Bu ayolni motor kabi ishlatib, hushidan ketguncha xizmat qilganim uchun emas, meni haqiqatan ham o'g'li kabi ko'rganini sezganim uchun. Qaynota esa kecha-yu kunduz gamgin yurdi. O'sha kuni u Diyor bilan juda qattiq janjallashganini qo'shnilar ham eshitishgan ekan. Qaynota uyga qaytib kirganida rangi oqargan, qo'llari titrar, o'zi ham entikib nafas olar edi. U menga qarab dedi. Bolam, sen o'zingni aybdor his qilma. Ayb bizda. Biz bilmay ko'rmay yuribmiz. Men esa boshimni egdim. Shu kundan keyin qaynota menga hech qachon baland ovozda gapirmadi. Meni ko'rsa izzat bilan qizim der, biror narsa ko'tarsam yordam berishga shoshardi. Bu voqea ularni sinib qo'ygandek edi. Oradan bir hafta o'tdi. Erim Samandar bilan telefon orqali uzoq gaplashdik. Men unga hammasini aytdim, hech narsani yashirmadim. U uzoq jim qoldi. Yuragim gash tortdi, balki u meni ayblar deb o'yladim. Lekin u chuqur nafas olib dedi. Sen mardlik qilib to'xtatibsan. Ayb sening ustingda emas. Men seni yaxshi ko'raman. Men seni asray olmay qoldim. Men hech qachon seni yolg'iz tashlab ketmasligim kerak edi. Bu gaplar meni larzaga soldi. Shu payt bilib qoldim, erim menga ishonar ekan. Bu ishonchdagi og'irlik yig'limni keltirdi. Samandar tez orada qaytaman, dedi. Lekin men uning qaytishini ham qo'rquv, ham shodlik bilan kutardim. Bu voqea unga og'ir botishini bilardim.
Diyor uyimizdan ketganidan so'ng mahalla ham gap-so'z bilan tola edi. Diyorni nega chiqarishdi, nima bo'ldi, nega kechalari kelardi, degan savollar ko'p odamlar orasida aylanardi. Qaynona har kuni ko'chaga chiqqanida odamlar uni ayab qarashardi, ba'zilar esa shivir-shivir qilishardi. Lekin ularga e'tibor bermasdi. U o'z oilasini, kelinini himoya qilishni birinchi o'ringa qo'ygandi. Men ham bir-ikki marta ko'chaga chiqqanimda ayollar nazarida o'zimni noqulay his qildim. Ammo hayot davom etardi. Men o'z vazifalarimni bajarardim, uyimni yig'ishtirardim, qaynona bilan birga ovqat tayyorlardim. Va eng muhimi, o'zimni ruhiy tiklashga harakat qilardim. Kechqurunlar yotganimda haligi qadam tovushlari, eshik silliq ochilgandek ovozlar qulog'imga kelar, zurbillashib ketardim. Bu qo'rquv bir necha hafta meni tark etmay yurdi. Bir kuni kechqurun qaynona yonimga keldi. Yonimga o'tirdi, qo'limni ushladi. Bolam, sen juda kuchlisan. Ko'p ayollar buni aytolmaydi. Sen aytding, o'zingni himoya qilding. Bu mening kelinim ekaningdan faxrlanaman. Uning ko'zlari nam edi. Men unga suyalib o'tirdim. O'sha kecha uyda birinchi marta o'zimni yana xavfsiz his qildim. Bir oydan keyin Samandar uyga qaytdi. U kelganida meni bagriga qattiq bosdi, go'yo hech qachon qo'yib yubormasday. Men ham titrab uni quchoqladim. Bu quchoqda shuncha og'riq, sog'inch, qo'rquv va minnatdorlik bor edi. Samandar ota-onasi bilan soatlab gaplashdi. Ularning ko'zlarida uyalish, afsus, minnatdorlik bor edi. Samandar esa ularga sizlar aybdor emassiz, men yo'q bo'lganim aybdor, dedi. Bu gap qaynona bilan qaynotaning ko'z yoshlarini qo'zg'atdi. Shu kundan keyin Samandar meni bir daqiqa ham yolg'iz qoldirmadi. Kechalari yonimda yotganida o'zimni ilk bor haqiqiy himoyada sezdim. U qo'limni ushlab uxlar, kechasi uyg'onib meni asrab qarab qo'yardi. Hayot asta-sekin o'z iziga qaytdi. Voqea izlari ochishi uchun vaqt kerak edi. Lekin biz oilamiz bilan uni yengdik. Men endi o'sha kechalar, o'sha qadam tovushlar haqida o'ylaganimda titrab ketmayman. Chunki o'zimni himoya qila olganimni bilaman. Samandar va men o'z sevgimizni yana mustahkamlab oldik. U menga qarab ba'zan shunday derdi. Sen o'sha kecha menga emas, o'zingga sodiq bo'libsan. Bu mardlik. Men uni quchoqlardim. Yillar o'tib ham bu voqea biz uchun esdalik bo'lib qoldi. Og'riqli, lekin saboq bo'lgan esdalik.